hozirgi kunda ko'p takrorlanadigan savollardan biri kasbkorga taalluqli savollardir ba'zi bir kishilar kasb egalariga sen uni qilma buni qilma gunohkor bo'lasan kasbing noto'g'ri <laughs> degan gapni aytishyapti misol uchun ayol kishilarning yengi kalta yoqasi <laughs> ochiq yoki <laughs> shunga o'xshagan shariat qoidalariga to'g'ri kelmaydigan ko'ylaklarni tikish yoki sotish gunoh bo'ladi chunki o'sha ko'ylakni kiyib ko'chaga chiqqan ayol gunoh ish qiladi uni tikib bergan yoki sotgan odam o'sha gunohga sherik bo'ladi deyilmoqda buning natijasida kasbini tashlab yuborayotgan kishilar ham bor ana shu masalani tahlil qilib bersangiz mana shunaqa holat boshqa yerlarda ham bor ekan mana kvoytda chiqadigan ilmiy nashrlardan birida mana shu to'g'risida so'z ketibdi shuni bir o'rtoqlashib tushunib olsak hammaga foyda bo'ladi ho'p kuvayt davlatidagi vaqf va islomiy ishlar vazirligi huzuridagi fatvo hay'ati erkak kishilarga ayollarning kiyimlarini tikadigan ustaxonalarda ishlash mumkinligi to'g'risida fatvo bergan o'sha yerda alohida shu ziyofatlarga to'ylarga kiyinadigan turli demak bezakli ko'ylaklarni tikish va boshqa ma'nolarda gap ketadi o'sha fatvo hayati aytadiki erkak kishilar ayollarni kiyadigan turli kiyimlarini sotishlari yoki ularni tikishlari bithishlari mumkin agar o'sha ko'ylaklarni ko'kraklari ochiq bo'lsa ham va o'ta bo'la tor bo'lsa ham farqi yo'q agar ular tikkan yoki sotgan ko'ylaklarni kiygan ayollar turli yig'inlarda qatnashib erkaklari ham bor joylarda ham yurib ularni qaddi qomatiga oshanaqa joylariga erkaklarni nazarlari tushadigan bo'lsa ham baribir bo'laveradi deyiladi va bu fatvoni sharh qilib aytiladiki noshar'iy holatlarni vujudga keltiradigan kiyimlarni kiygan ayol avrat joylari ochiladimi yoki kiyimi yuqaligidan badani sezilib turadimi yoki kiyimining torligidan badanining ma'lum qismlari bo'rtib chiqib turadimi u shu holatda ko'chada yuradimi boshqa yuradimi eridan boshqaga ko'rinadimi bularni hammasining gunosi o'sha ayolning o'ziga bo'ladi chunki ayol o'zi berkinishi kerak o'zini satr qilish kerak tikuvchi emas bichuvchi emas sotuvchi emas chunki alloh subhanahu va taolo nur surasida marhamat qilib aytganki azubillahi mina shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim va ayollar ziynatlarini zohir qilib ko'rsatmasin tabiiy holatda ochilib turganlari yuzi ikki qo'li bundan mustasno ana mana shu narsa bor endi o'sha kiyimlarni kiygan ayol demak noshar'iy holatga tushib qoladigan kiyimlarni sotgan odam yoki uning tikkan odam bichgan odam o'sha kiyimlarni faqat shar'iy holatda kiyish va uni shariat qoidalariga muvofiq tarzda olib yurishni mas'uliyatini bo'yniga olmaydi shuning uchun buni noshar'iy tarzda kiyib o'zini a shunaqa ko'rsatib yurganligi uchun javobini ayol kishi beradi ana endi o'sha ayollarni kiyimlarini bichib tikadigan ishda işte, ishlaydigan erkaklar albatta shar'iy odoblarga rioya qilishlari kerak ayollarga demak ko'z tikmasliklari kerak ularga qo'llarini tegizmasligi kerak xoli qolmasligi kerak bu boshqa shariy hukmlar shu ma'noni demak juda yaxshi bilish kerak xuddi shu demak qoidani demak ayollarni kiyimini tikish u kiyim ko'kragi ochiq yengi qisqa o'ta tor yoki yupqa bo'lish ma'nolari mas'uliyatini o'shini kiyib gunohga qo'l urgan ayol kishi tortadi uni tikkan yoki sotgan odam tortmaydi qadimgi demak fiq kitoblarimizda ham bunga o'xshash ma'nolar muolaja ma qilingan shuningdek hanafiy fiqni mashhur kitoblari badoiu sanoya mabsud va boshqalarda ko'proq uzum sotish ma'nosi muhokama qilingan bizni mazhabimizda ayniqsa shu narsaga alohida e'tibor berilgan yani. bir odam uzum yoki uzumning siqilgan suvini sotib o'tiribdi uni huzuriga shu uzumdan yoki uni siqilgan suvidan harom ichimlik tayyorlaydigan odam kelib sotib olmoqchi shunga o'sha şey uzumni yoki uzumni suvini sotsa bo'ladimi bo'lmaydimi degan savol bor hanafiy ulamolar aytadiki sotsa bo'laveradi chunki bu bozor unga har xil odamlar keladi uni sotib oladi endi uzumdan xamir tayyorlaydigan mas qiluvchi ichimlik tayyorlaydigan odam kelib olsa ehtimolki u o'zi yeydi halol narsaga ishlatadi shuning uchun sotaveradi lekin uni olib borib u odam halol holida yeb huzur qilishni o'rniga harom narsaga ishlatib undan mast qiluvchi ichimlik tayyorlab ichsa yoki sotsa gunohini o'zi ko'taradi uni uzumni ekkan o'stirgan yoki bozorga olib kelib sotgan gunohini ko'tarmaydi deyilgan mana shu ma'nolarni demak biz yaxshi tushunishimiz kerak ho'p sotilayotgan narsa o'zi halol bo'lishi kerak savdo halol aldamchiliksiz va boshqa boshqa shariat man qilgan narsalardan xoli bo'lish kerak va o'sha narsa albatta zarar keltirishdan boshqa narsaga burilmaydigan holat e, bo'lsa unda sotib bo'lmaydi bunga ulamolarimiz e, qurolni misol qilib keltirishgan birov qurol sotib o'tiribdi o'sha qurolni o'zining o'g'riligi muttahamligi odam o'ldirishi bilan mashhur bir odam kelib olmoqchi u odam o'sha qurolni olsa yomonlikka ishlatishdan boshqa ehtimoli yo'q chunki o'zini tasarrufi bilan shuni isbot qilib qo'ygan ana shuning uchun unga qurol sotib bo'lmaydi chunki qurolni boshqa yaxshilikka ishlatish ehtimoli yo'q haligi uzum yoki uzumni siqilgan suvini esa yaxshilikka e, ishlatish ehtimoli bor ozuqa sifatida yemoq yoki ichimlik sifatida ichmoq halol pok holida ehtimoli bor sotayotgan odam shuni niyatini qiladi deyilgan yani.